Faoliyatimni ijodning boshqa turi bilan bog'lash niyatim yo'q. Mirkomil Musayev milliondan kechish sababi haqida. Million kulgus jamoasi aktyori Mirkomil Musayev bergan intervyusida jamoani tark etishi, hayotiy tajribalari va ketish qarorini qabul qilish og'ir bo'lgani haqida so'zlab berdi. Asosiy ishim savdo sotiq. Endi shuni davom ettirsam kerak. Shunaqa mo'njal qilingandi. Bu yog'i taqdir. Hamma narsaning boshi va oxiri bor. Vaqt soat kelgan ekan. Jamoa bilan xayrlashyapman. Faoliyatimni ijodning boshqa turi bilan bog'lash niyatim yo'q. Asosiy ishim savdo sotiq. Endi shuni davom ettirsam kerak. 10 yil ichida jamoa bilan ijod qilib ko'p narsa topdim. Chunki 20 yildan buyon sahnadaman. 2013-yildan buyon million kulgu jamoasidaman. Bu vaqt davomida yaxshi do'st, ustozlarni topdim. Qavazodan chiqqanman. Hayotimda o'z o'rnimni topishimda million kulgu jamoasini ham, qavazoning ham ahamiyati katta. Hayotda turli xil insonlarga duch kelamiz. Ko'p joyda murosaga kelishimda shu narsalar yordam berdi. Xalqimiz san'atni yaxshi ko'radi. Bizni hurmat qiladi, boshqacha kutib oladi. San'atni ichida bo'lgan insonning hurmati boshqa insonlarnikidan boshqacharoq bo'ladi. Hech kim professional emas edi. Hammamiz talabalikdan boshlab professionallikka qadam qo'ydik. Jamoani kimdir tark etishi boshqalarga salbiy ta'sir o'tkazmasligi kerak. Million kulgu jamoasi yaratilganda qachondir baribir sahnani tark etish niyatim bo'lgan. Hech kim professional emas edi. Hammamiz talabalikdan boshlab professionallikka qadam qo'ydik. Bu narsa o'z-o'zidan san'at darajasiga chiqdi. Avlodlar almashinuvga keladigan bo'lsak, bu tabiiy hol. Buni to'g'ri qabul qilish kerak. O'z vaqtida yoshlarga ham o'rin berilish kerak deb o'ylayman. Ularning istagi juda baland, motivatsiyasi bor. Hozir bu narsa faqat millionda ko'zga tashlanayotgan bo'lishi mumkin. Biroq vaqt kelib boshqa jamoalarda ham kuzatiladi, dedi Mirkomil Musayev.